Multfilmlarda aytilgan hayot haqiqatlari. Yurakdagi muzni faqatgina mehr erita oladi. Hamma narsani yomon tomonlarini ko'raversangiz, yaxshi tomonlarini unutib qo'yasiz. Agar faqat bilgan narsalaringga ishonsang, kamolatga erisha olmaysan. Oyijonim, bir yomonlik ortidan albatta yaxshilik keladi deganlar. Odamlarga hech qachon hech narsa yetarli bo'lmaydi. Sen kabi qishloqdan kelgan kichik bir quyoncha o'zining xom hayollari og'ushida barcha jonivorlar birdamlikda do'stona hayot tarzini o'tkazuvchi hayvonlar shahriga keldim deb o'ylaydi. Ammo afsuski u yanglishadi. Do'stlik ham yo'q. Orzularing bu yerda hech kimga qizig'i yo'q. Qalbi mehrga to'la inson hech qachon xiyonat qilmaydi. Ba'zilar taqdir bizning hukmimizda emas deydilar. Ammo bir narsani aniq bilaman. Taqdirimiz o'z ichimizda yashiringan. Uni ko'rish uchun faqatgina mardlik zarur.